yetimni haqqini yeb qo'yishlikdan ehtiyot bo'lish kerak. Alloh Qur'onda aytadiki, "Estaizu billah, innallazina ya'kuluna amvalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara." Yetimlarning molini zulm bilan yeydiganlar albatta ular qorinlariga olov yegan bo'ladilar dedilar. Yetimni haqqini og'ziga solgani u olovni solgani azizlar. Bu juda og'ir narsa. Endi hozir hammamiz bu yerda o'tirib aytishimiz mumkin, men hech ham yetimni haqqini yemaganman deb. Lekin ming afsus, hammamiz ham bilib bilmasdan yetim haqqini yeb qo'yamiz azizlar. Qachon otasi, onasi olamdan o'tib yetim qolganda kichkina sag'iri bo'lsa ham kirib oshini yeb qo'yaramizda. Bu yetimi bor ekan deb aytmaymiz. O'sha mahallada ikkita qo'shtirnoq ichidagi aqllik bo'ladi. Qo'shtirnoq ichidagi aqllik kirib aytadi. Ha endi nima bo'lsa ham hamma el qilyapti, gapiradi. Bu ehson qilmasangiz bo'lmaydi-da deydi. Savob bo'lmaydi unda. Qiynaladi u dunyoda. O bechora ayol yetim sag'irlari bilan qolgan bo'lsa ham nimasi bo'lsa sotib bo'lsa ham haligini qiladi. Afsuski biz kirib oshini yeb duo qilib chiqamizda. Hammamizda bu xatolik bor. Buni to'xtatadigan davr keldi azizlar. Bir paytlar shunaqa deb aytsangiz, bir pasda boshqacha tushungan. Agar u yetim bor joyga kirmang desangiz, chataq shekilli bu domla. Shu gapni gapiryapti, u anolardan shekilli. Kim o'shnaqa gapni gapirsa shunaqa? Yo'q azizlar, hozir endi hammalaringiz ilmlik, ma'rifatlik bo'lib qoldingiz. Hammamiz ham o'qiyapmiz, o'rganyapmiz. Bu ehsonni tark qilish ma'nosida emas, o'lim bo'lgan xonadonga kirma degan ma'nosida emas. Yetimi bor xonadonda azizlar ehtiyotini qilish kerak. Men qariyb 30 yildan ortdi. Alloh meni yolg'onchi qilmasin, shu gapni gapirib kelaman. İmomligimdan boshlab. Bu yaxshi emas azizlar. Yaxshi emas bu narsa. Lekin ko'pchilik buni tushunmaydi. Ha endi nima bo'ladi deydi. U arzimagan pul bo'ladi deydi. Yo'q azizlar. Chaqasi ham harom. Chaqasi ham. Yetimmi? O'sha mahallada kattalar aytish kerak. Men shunaqa ehson qilmoqchiman. Ha yetimingiz bormi? Balog'at ketmayapti. Yo'q. Sizni uyingizga kirib osh yeyishimiz emas, sizga osh berishimiz kerak. Sizga biz qarashimiz kerak deyish kerak. Men bundan bir necha yillar yosh imom bo'lib turgan mahallimda bir janozaga bordim. Janozaga borsam, bir erkak olamdan o'tibdi, ayol qopti. Eng katta bolasi oshib ketsa 13-12 yashar bola. Shunaqasiga bir 4-5 ta bola turibdi. Juda ham qalbim og'ridi, rahmim keldi, duo qildim, janozalarni o'qidim. Men aytdimki, bu bolalarga endi bir mehr ko'rsatinglar, yaxshilik qilinglar degan mav'izani qilib ketdim. Bir hafta o'tdimi, 10 kun o'tdimi, yana janozaga aytishdi. Xuddi shu xonadonga bordim. Men hayron bo'lib, o'tgan safar kelgan-ku desam, o'sha bolalarda endi onasi ham o'tib qoldi. Qator birinchi safga qo'yib qo'yishibdi. Ishonsangiz qalblarim titrab ketdi ko'rib. Go'dak bolalar. Keyin men aytdimki, bularda kimisi bor? Taqdir ekan, birorta qarindoshi yo'q. Birorta, faqat uzoq qarindoshlardan bir ikkitalari bor ekan, o'sha endi janozani boshqarib turibdilar. Men ko'zimda yosh bilan shu hozir sizga aytgan hadislar va oyatlar bilan gapirdim. Mahalla, bu xonadonga yordam beringlar. Bu xonadonga kirib ertaga ehson qil, u qil, bu qil deb yurmanglar. Bu yetimning haqqi. Bu endi shu mahalla shu bolalarni o'qitib, tarbiya qilib, toy katta qilguncha mas'uliyat sizlarda. Men kelib masjidning hisobidan ham mablag' ajratinglar deb aytdim. Tushgan ehsonlardan berdik. Shunaqa odat bor. Janozaga borgan domlaga albatta tugun qilish kerak. Darrov anaqa to'nini qiladi, boshqani qiladi. Shuncha ma'viza qilib chiqqandan keyin olib chiqyapti. Men aytdim, hozir nima dedim men? Ha endi odat, bu odat emas, bu bid'at. To'g'ri, bitta to'n bilan men boyib ketmayman yoki u kambag'al bo'lib ketmaydi, lekin shu aytilgan ma'vizaga qani amal? Juda xafa bo'lib berib qaytib chiqib ketdim. Bir juma o'tib, ikkinchi jumaga shu mahalladan 5-6 ta oqsoqol keldi oldimga.
kelib aytdiki, domla kechagi mavizangizdan juda ta'sirlandik. Hammamiz haqiqatda yetim qolibdi, hech kim qolmabdi deb hammamiz birlashib pul to'plab o'zimiz bozorga tushib qo'y oldik, guruch oldik, hamma narsasini bitta ulardan bir tomchi yog'ini ham ishlatmasdan kirib ehsonini o'tkazib berdik. Men aytdim, salomat bo'linglar. Shuncha gapni sizlar umuman tushunmabsizlar. Men sizlarga yetimni uyini choyxona qilinglar deb aytganim yo'q. O'zinglar bozordan qo'yda olib kelib, guruchni olib kelib, so'yib, maza qilib osh yeb chiqib ketadigan nima kerak edi uni? Sizlar o'shini bering edi. O'sha qo'yda bering edi. O'shinga ovqatini bering. Albatta kirib osh yesagina bu ehson emas-da. Ongimiz shunaqa bo'lib qolgan. Nima bo'lsa osh qilish kerak. Ha, o'ldimi osh qil. To'y qildimi osh qil. Yaxshiligimi osh qil, yomonligimi osh qil. Shunaqa bo'lib qolganmiz-da. Bunaqa bo'lmaydi islomda. Yetim bor xonadon ayniqsa, mayli kimdir badavlat bo'lib xursandchilikdan ehson qilar. Hammamiz ham kiramiz, to'yiga sherik bo'lamiz, qayg'usiga sherik bo'lamiz. Lekin yetimi bor xonadon qat'iy ravishda bu narsani to'xtatish kerak. Aksincha yetimga yaxshilik qilish kerak. Ana bu din.